Qariyb 2 oylik tanaffusdan so'ng bugundan boshlab mahalliy yo'nalishlar bo'yicha po'lat karvonlar qatnovi qayta tiklandi. Faqatgina vokzalga kirish tartibi biroz o'zgargan. Siz 2 metrlik oraliq masofa saqlagan holda mana bunday maxsus tunnelda kiyimlaringiz va yuklaringiz dezinfeksiya qilinadi. O'zingiz bilan olib kelgan niqobni axlatga tashlaysiz. Haroratingiz o'lchanadi va qo'llaringiz antiseptik vositada tozalanadi. Sizga yangi niqob va qo'lqop beriladi. Keyingi bosqichda esa siz yana bir marta qo'lingizni antiseptik vositada tozalab ichkariga kirasiz. Sizdan talab qilingan COVID-19 bo'yicha test natijasi va bilet ham aynan mana shu yerda tekshiriladi. Vokzal hududiga hamda yo'lovchi poyezdlarimizga 120 soatdan o'tmagan COVID-19 ga topshirilgan test javoblari manfiy bo'lgan ma'lumotnomasi bo'lgan yo'lovchilarimizni poyezdlarga qo'yiladi. Bu hali hammasi emas. Yo'lovchilar vagon o'rindig'iga yetgunga qadar yana bir nechta bosqichdan o'tadi. Ko'zlarni monitordan uzmayotgan xodim sizni masofadan turib, mana bu elektron xarita o'lchagichda yana bir bor tekshiradi. Yanada bitta funksiyasi bor. Buni yo'lovchi kelayotgan, agar mobodo maskasi to'liq kiyilmagan bo'lsa, mana bu yerda signal ko'rsatib turadi, migatib turadi. Yuqori harorat bo'lsa, qizil bo'lib, kamera uskunasida ham ovozli ma'lumot berib turadi. Poyezdingiz kelgunga qadar kutish zalida o'tirmoqchimisiz? Marhamat, faqatgina oraliq masofani saqlab, mana bu tasmani buzmasangiz kifoya. Vokzal ichida tashkil qilingan matbuot va oziq-ovqat do'konlari yopiq. Har daqiqada operatorning ogohlantiruvchi ovozi esa o'z vaqtida jaranglab sizni hushyorlikka chaqirib turadi. Biletni olish tartibi qanaqa bo'ldi? Biletni olishdan oldin COVID-ga analiz topshirdik. Attestatsiyani analiz toza chiqqandan keyin mana ketyapmiz. Javoblar necha kunda chiqdi? Javob bir kunda. Ko'rikdan o'tish bepul. Ko'rikdan o'tish bepul. Oq yil sizga. Sog' bo'linglar, rahmat. Yo'lovchilarga qo'yilgan talablar xodimlarga ham taalluqli. Vokzalda faoliyat ko'rsatayotgan har bir ishchi har 8 soatda mana shunday bir martalik niqob, qo'lqop, antiseptik vositalar va yuzni to'sib turuvchi shaffof niqob bilan zirhlanadi. Eng avvalo temir yo'lchilar qabul qiladigan joylar bu vokzal hududi bo'ladimi, vokzal binosi bo'ladimi, yo'lovchi vagonlar bo'ladimi, mukammal doimiy ravishda dezinfeksiya ishlari olib boriladi. Koronavirus infeksiya bo'yicha hamma xavfsizlik choralari ko'rilgan. Siz po'lat karvonlarga yetib kelguncha mana bu qizil chiziqlar bo'ylab oraliq masofa saqlagan holda harakatlanishga majbursiz. Hozircha vaqtinchalik talab shunday. Men bu tartiblarni ijobiy deb baholayman va bu virusdan himoyalanishga ancha yordam beradi, menimcha saqlanishni ham oldini oladi. Buxoroga jo'nab ketish uchun qizib turgan mana bu kalta tarkibdagi Afrosiyobda 9 ta vagon bor. Yo'lovchilar sig'imi 214 nafar. Lekin ijtimoiy masofa sabab hozircha o'rindiqlarning hammasi sotilmaydi. Chunki shaxmatni paradga hammasi masofalar saqlangan holda sotilyapti. Masalan, ekonom vagonda 36 talik joydan 18 tasi, biznes vagonlarimizdan 26 talikdan 13 ta joy sotilyapti, VIP vagonlarimizdan 10 11 kishilik joydan 5 kishi joy sotilib bu yo'lovchilarni bugun birinchi ish kunimiz, mana Buxoroga yo'l oldik, Buxoroga manziliga xudo xolisi yetkazib boramiz. Yo'lovchilar o'z joyida poyezd ketishga tayyor. Faqatgina mana bu xodim qo'lidagi ogohlantiruvchi belgini ko'tarsa bas. Haytgancha hozircha Shimoliy vokzaldan Navoiy, Buxoro, Qarshi shaharlarga mana shunday Afrosiyob poyezdlari, Farg'ona vodiysiga esa Janubiy vokzaldan yo'lovchi poyezd qatnovlari yo'lga qo'yildi. Birinchi yo'ldan poyezd xavfsiz jo'nab ketdi. Bigzod Abdusamadov, Sanjar Shirmuhammedov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.